Prezident Putin 1 marta Ukrainaga qarashli Qrim yarim orolini anneksiya qilishga buyruq berganini tan olgan. Rossiya davlat telekanalida namoyish etilishi rejalangan Vatanga yo'l nomli hujjatli film treylerida janob Putin xavfsizlik xizmati rahbarlariga Qrimdagi voqealar boshlanishidan ancha avval Qrimni Rossiyaga qaytarish bo'yicha ishlarni boshlashga buyruq berganini aytadi. O'tgan yilning 18 martida Rossiya Qrimni rasman anneksiya qilgan edi. Quyosh batareyasiga ishlaydigan uchoq 5 oylik parvozni boshlagan. Yer kurrasini aylanib chiqish kutilayotgan Solar Impulse 2 Abu Dabidan Ummonga qarab uchgan. Uchoq quyosh batareyalari bilan qoplangan yirik qanotlarga ega. Iroqdagi kurd jangchilari Kirkuk shahriga tahdid solayotgan Islomiy davlat jangarlariga qarshi yangi hujumlarni boshlashgan. O'tgan yil yozda Iroq armiyasining qulashi ortidan Kirkukda nazorat kurd jangchilari qo'liga o'tgan edi.